Yo'llarda harakatlangan har bir inson harakat qatnashchisi sifatida belgilangan qonun-qoidalarni bilishi va unga amal qilishi lozim. Qoidalarni mensimagan yoki bila turib unga amal qilmaydigan harakat qatnashchilari esa nafaqat o'zlarini, qolaversa o'zgalarning ham hayotini xavf ostiga qo'yishi barchamizga birdek ma'lum. Bugungi dasturimizda haydovchilarimizdan yo'llarda harakatlanganda belgilangan qoidalarga to'liq amal qilishadimi yoki yo'qmi degan savolga ularning shaxsiy fikrlari orqali birgalikda javob topamiz. Siz o'zingizni yo'lda harakatlanganda qoidalarga to'liq amal qiladigan haydovchi deb hisoblaysizmi? To'g'ri hisoblayman. Iloji boricha qoida buzmaslikka harakat qilaman. Xavfsizlikdan foydalanaman. Xavfsizlik kamaridan. Kamaridan foydalanaman. Gayi bo'ladimi, bo'lmaydimi, baribir qoidaga rioya qilib yurish kerak-da. Har xil vaziyat bo'ladi. Endi xayol bilan masalan peshxotga yo'l bermay qolishimiz mumkin, yoki bo'lmasa palasa bosib qo'yishimiz mumkin. Har xil vaziyat bo'ladi. Hech kim to'liq 100% qonun qoidaga javob beraman deb yura olmaydi. Yo'q, bunaqa deb hisoblamayman. Nimaga? Endi hammada ham bo'ladi bunaqa xatolik. Nimani oqibatida bo'ladi deb o'ylash xatolik emas. Odamning o'ziga bog'liq. Masalan, Yo'qsa odam bilmagan holda o'z qoida buzarlik qilib qo'yishi mumkin. Bu e'tiborsizlik. E'tiborsizlikdan. Yoki ko'rmay qolish. Ko'rmay qolish, shoshib turgan bo'lishi mumkin. O'sha shofyor odam hech qachon rulda hech qatga chalg'imasdan iloji boricha diqqatni bitta joyga jamlab yursa, mana shu narsa eng yaxshi narsa deb o'ylayman. Bugungi kunda haydovchilarimiz ko'plari yo'llarda yo'l qoidalariga amal qilmaydi. Men nafaqat O'zbekistonda, Rossiyada ham Moskvada 2-3 yil mashina haydaganman. U yerda doimiy probka, tirbandliklar kuzatiladi. Lekin haydovchilar bir-biriga juda hurmat bilan yuradi. Bizani yo'llarda shunaqa yuradiki, gohida siz hali to'g'ri yursangiz ham noto'g'ri yurmaydiganlar ko'p. Bular qonun qoidalarini yaxshi bilmaydi. Agar hamma o'zini hurmat qilsa, to'g'ri yo'lda yursa, avariyalar ham kamayadi. Qoida bilmasin iloji yo'q. Yo'l mashina siz kimdir siqib qo'yadi, bu yoqqa olib qo'yasiz, palasa bosib qo'yasiz. Baribir qizilni shoshib qolasiz bir paytda. Endi unaqa gapirsam yolg'on bo'ladi. Unaqasi yo'q menimcha. Xulosa qilib aytsak, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Agar har birimiz yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilib, bir-birimizni hurmat qilgan holda harakatlansak, yo'llarimiz xavfsiz va ravon bo'ladi. Maqsadimiz erta tongda o'z uyidan sog'omonlikda chiqqan har bir inson kechga o'z oilasi bag'riga sog'omonlikda qaytishini ta'minlashdan iboratdir. Sog' bo'ling, yo'lingiz bexatar bo'lsin.